youtubeda deyarli hech nima qilmasdan katta summalar ishlashni xohlaysizmi do'stlar unda videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya etaman chunki ushbu videoda sizlarga deyarli avtomatik tarzda o'zi pul kelib turadigan yo'lini ko'rsataman do'stlar ya'ni katta summalar do'stlar katta summalar deganda 100-200 dollar emas yigirma ming dollarlar oyiga yigirma ming dollar ishlashingiz mumkin bemalol do'stlar ya'ni do'stlar sizlarga eng oson usulni ko'rsatib o'taman hech qanaqangi o'zingizni kameraga olishingizni hojat yo'q yoki bo'lmasa ovoz yozishngizni ham hojat yo'q shunchaki tayyor narsalarni etapma etap ko'rsatib bir boshdan hammasini noldan tushuntirib o'taman shuning uchun videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya etaman do'stlar va faqatgina bitta sxema emas ikkita uchta sxemaga ideya berib o'taman o'zingiz xohlaganingizni foydalanishingiz mumkin bo'ladi xullas biz boshladik albatta do'stlar videoni boshlashdan oldin sizlarga eng ajoyib bo'lgan o'zbek auditoriyasida eng ajoyib bo'lgan pul ishlash uchun kanalni ko'rsatib o'tmoqchiman ya'ni o'zimning mister uzbek kanalim ushbu kanalga kirib xohlagancha pul ishlash xohlagan darajadagi pul ishlash usullari sxemalarini saytlarini topishingiz mumkin bo'ladi o'zingizning bilimlaringizga o'zingizning qay darajada ishlay olishingizga qarab sxemalardan yoki oddiy saytlardanmi shunga qarab videolar tanlab o'sha videolardan pul ishlashni o'rganib pullar ishlashingiz mumkin va albatta eslatib o'taman mana bu videomda do'stlar konkurs ketyapti besh yuz rublni kimdir yutib olishi mumkin albatta uh, video uch ming prosmotr va besh yuzta layk like yig'ganidan so'ng uh, konkurs shartlarini esa videoni ko'rib bilib olishingiz mumkin bo'ladi bundan tashqari har doim eslatib o'taman sirli sxema bir yuz ellik ming so'mga sotilayotgan sirli sxemamni tekinga joylashtirdim kirib bemalol pul ishlashni boshlashingiz mumkin va bundan tashqari instagram akkauntimni ham tavsiya etib o'taman bunga ham obuna bo'lib qo'ysangiz yanada konkurslar ko'payishi mumkin instagram akkauntimning o'zida ham va motivatsion videolar ham chiqarib turaman o'shalarni ham ko'rib o'zingizga bir yanada ishtiyoq olishingiz mumkin pul ishlashga albatta xullas endi boshladik albatta birinchi qiladigan ishimiz biz YouTube ga kirib relaxing music deb yozishimiz kerak bo'ladi bu usulni menimcha ko'pchilik amerikanskiy blogerlar rus blogerlar, o'zimizning balki blogerlar ham ko'rsatgandir angdishmasam oldingi videolarimda ko'rsatib o'tganman shunga o'xshash sxemalarni aynan shuni emas andishmasam boshqa sxemalarni ko'rsatib o'tganman va ə, youtube haqida juda ham ko'p videolar mavjud o'sha youtubeda har xil mavzulardan foydalanib o'sha har xil mavzularda kanal ochib qanday qilib pul ishlash haqida va qo'shimcha yana ularda qanday qilib pul ishlash o'sha партнерский programmalar orqali tanlagan mavzuingizga yarasha tovarlar uslublar tanlab turib pul ishlash haqida ham videolar bor a, yoki bo'lmasa kerak bo'lsa yana komentariyaga yozib qoldirsangiz qaysi mavzuga doir o'sha mavzuda masalan relaxing music mavzusida qanday qilib yana youtubedagi monetizatsiyadan tashqari o'sha партнерский programmalardagi tovarlar usluglardan foydalanib ham qaysi tovarlar yoki uslugalardan foydalanib ko'proq pul ishlash mumkinligi haqida ham video qilishim mumkin albatta komentariyada yozib qoldirsangiz xullas relahi music orqali pul ishlashimiz mumkin videolarni ko'rib turibsiz bir yil oldin chiqarilgan lekin o'ttiz uch million Uh, prosmotr agarda bir dollardan bergan taqdirda ham o'sha ming prosmotrga bu o'ttiz uch ming dollar degani do'stlar bitta videoning o'zi o'ttiz uch ming dollar ishlayapti bu orada hech kim o'zini kameraga ham olayotgani yo'q yoki bo'lmasa uh, ovoz ham yozayotgani yo'q ovora bo'lib mikrofon sotib olib yoki montaj qilib uni boshqa narsa qilayotgani yo'q osongina videolar ko'rib turganingizdek va 294 yuz million bu ham do'stlar 300 ming dollar degani do'stlar bitta videoni o'zida boring 5 yil oldin yuklangan ekan lekin 5 yilda ham bu 300 ming dollar degani o'zbek auditoriyasi uchun do'stlar bu 300 ming dollar juda ham katta summa 5 yilda bo'lgan taqdirda ham chunki ko'pchilik odam masalan uch to'rt yil yoki besh yil ishlab bitta moshina oladi u mashina ham o'sha yuz million yuz ellik million uzog'i bilan lekin yazı, bu yerda bitta videoning o'zi uch yuz ming dollar ishlayapti bu eng kamida do'stlar chunki bu аmerikanskiy uh, auditoriya bo'lganligi uchun uh, bir, bir dollardan emas besh olti dollardan berishi mumkin ya'ni bizga yoki rus auditoriyasiga qaraganda uh, besh o'n barobar ko'p pul to'lanadi amerikanskiy auditoriyaga do'stlar uh, bu yerda bir kun oldin yuklangan video bor ekan sakson to'rt ming bu ham ikki yuz uch yuz dollar pul ishlagan desak ham bo'laveradi uh, va пряmoй efirlar ko'rib turganingizdek bu mavzuda juda ham katta Uh, prosmotrlar mavjud shu sxema orqali ishlashni boshlasangiz sizda ham shunaqangi prosmotrlar shunaqangi pullar bo'lishi mumkin do'stlar ya'ni oyiga yigirma o'ttiz ming dollar bemalol topishingiz mumkin ko'rib turganingizdek bir yuz qirq besh million xullas uh, uh, bularni agarda social blade gakirib ko'radigan bo'lsak piano relaxing degan kanal ko'rib turganingizdek 88 sakkiz ming obunachisi bor ekan va bu odam bu kanal ko'rib turganingizdek oyiga yigirma besh ming dollar ishlar ekan do'stlar juda ham ajoyib narx bu hali to'rt dollargacha bergani edi bularga masalan 5-6 dollar ham berishi mumkin bu amerikanskiy auditoriaga va keyingi kanal 582 yuz sakson ikki ming obunachisi bor lekin bu ham albatta yigirma to'rt ming dollar ishlar ekan buning sababi esa do'stlar buning sababi esa ko'rib turganingizdek ikki yil oldin vid bitta video qo'ygan va keyin esa ko'rib turganingizdek sanoqli videolar bor e, uzog'i bilan bu o'ttiztacha bo'lsa kerak ko'rib turganingizdek lekin asosiy bu odam primoy efirlar qilar ekan ko'rib turganingizdek bir yil oldingi yi qo'ygan videosi va undan keyin прямой efir haligacha turibdi yigirma to'rt yetti deb qo'yibdi ya'ni to'xtamasdan pramoy efirlar ketib turibdi bu yerda ham mana yana to'rtta pramoy efirlar mavjud bularda o'sha relaxing ya'ni tinchlantiruvchi videolar bor har xil musiqa bor tinchlantiruvchi musiqa va har xil videolar shuni orqasidan mana ko'rib turganingizdek atigi bir yigirma o'ttiztacha video orqasidan besh yuz sakson ikki ming obunachi va yigirma o'ttiz ming dollar daromad kelib turibdi oyiga bu kanalda ham ko'rib turganingizdek bu kanal Uh, ko'proq uh, vaqt oldin boshlagan lekin bu, bu kanalda ham o'sha prяmoy efirlar bo'ladi pramoy efirlardagi прямой efir tugaganidan so'ng uh, videoni saqlab qo'yadi ko'rib turganingizdek va prosmotrlari uh, yaxshigina obunachisi kam bo'lishiga qaramasdan prosmotrlari yaxshi uh, xullas biz nima qilamiz birinchi bo'lib bizga video kerak bo'ladi xohlasangiz masalan kimdandir olib biroz o'zgartirib o'zingizning kanalingizga joylashtirishingiz mumkin masalan oldin ham ko'rsatib o'tganman free music Uh, videolarni joylashtirganman o'zi mana bu relaxin videolar uh, joylashtirish uchun ochgandim kanalni lekin nimagadir o'sha free music joylashtirgan ekanman prosmotrlari bor ko'rib turganingizdek 4 soat ishlagan do'stlar uh, hech qanaqangi obunachisi yo'q ko'rib turganingizdek bitta obunachi bor u uh, ham o'zim o'zimni akkauntimda obuna bo'lib qo'yganman shunday bo'lishiga qaramasdan do'stlar 4 soat ishlagan uh, va analitik analitikaga kirib ko'radigan bo'lsak videolarni ko'rib turganingizdek yetti daqiqa deyarli oxirigacha ko'rishgan do'stlar juda ham ajoyib lekin bu videolar boshqa mavzudagi bularni ham agarda qiziqsangiz qanday mavzu ekanligini qanday videolar ekanligini o'sha sxema qilib alohida video qilib chiqaraman lekin hozir bizga mana bu relaxing videolar kerak bo'ladi buning uchun nima qilamiz xullas aytib o'tganimdek boshqalardan ham olishingiz mumkin va o'zgartirib joylashtirishingiz mumkin lekin sizlar e, keyinchalik sizga strake tashlab o'sha videolarni удалить qilib tashlashlari mumkin shuning uchun o'zingiz yaratganingiz ma'qul e, buning uchun oldingi videolarda ham ko'rsatib o'tganman pixels sayti yoki pixel bay degan saytlar mavjud masalan pixelsga kiramiz rain deb yozamiz ya'ni yomg'ir degani ko'rib turganingizdek videolar e, tekin hech qanaqangi aвторский pravo yo'q bemalol скачать ol, qilib olib foydalanishimiz mumkin bulardan bularni davomiyligini ko'rib turibsiz uch soat to'rt soat qaysilardadir o'n bir soat mavjud ko'rib turganingizdek ya'ni bu premium efirlar ertalabdan kechgacha premium efirni yoqib qo'yib shu orqali pul ishlagan lekin biz bunaqa qilishimiz shart emas yarim soatlik mana ko'rib turganingizdek ikki daqiqalik videolarda ham yuz ming просмотрr mavjud biz ham o'n besh yigirma yarim soatlik video qo'ysak ham bo'laveradi buning uchun aytib o'tganimdek mana bu pixel saytidan videolarni skachat qilib olamiz shunchaki бесплатный скачивания tugmasini bossangiz bemalol yuklab olishingiz mumkin hech qanaqangi pul ham to'lamaysiz va avtorский pravas ham yo'q asosiysi bular yuklanguncha biz nima qilishimiz kerak bo'ladi bizga endi mana bu videolarda ovoz yo'q bu videolar ovozsiz video hisoblanadi shuning uchun bizga ovoz kerak bo'ladi ovozni qayerdan olamiz do'stlar soundj degan sayt mavjud uni ham ssilкаsini opisaniyada qoldiraman ya'ni telegram kanalda bo'ladi kirib ko'rishingiz mumkin bu yerda yomg'ir tovushlari bor ko'rib turganingizdek ho'p bu yerda xohlagan bittasini tanlab mana bu vav yoki mp mptr formatda yuklab olishingiz mumkin bossangiz ozi avtomatik tarzda yuklab olish boshlanadi xo'p keyin nima qilamiz keyin bizga fonoviй musiqa kerak bo'ladi ya'ni o'sha tinchlantiruvchi bir ajoyib musiqa kerak bo'ladi do'stlar videoning shu joyida sizlarga vanmin kompaniyasini tavsiya etib o'tmoqchiman bu kompaniyada tezkor to'lovlardan tashqari mening obunachilarim uchun albatta misr turuzbek to'qson sakkiz promokodini ro'yxatdan o'tayotgan paytda kiritishsa besh yuz foizgacha bonus berishlari mumkin ya'ni birinchi kiritilgan har <laughs> qanday summangizga besh yuz foizgacha bonus olishingiz mumkin bu beshtagacha kiritilgan summangizga berilishi mumkin ya'ni birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi <laughs> va beshinchi kiritilgan depozit uchun ham besh yuz foizgacha bonus olishingiz mumkin do'stlar <laughs> bemalol bestu ruzbek to'qson sakkiz promokodidan foydalanishngiz mumkin ushbu saytdan juda ham ko'p marotaba pullar <laughs> chiqarib olganman bu yerdan van vin deb izlab ko'rishingiz mumkin va har o'n to'rt kunda engdishmasam pul chiqarib olaman to'qqizinchi fevralda yetti yuz dollar va yigirma yettinchi fevralda yana to'rt yuz dollar chiqarib olganman Aa, bu saytni yana qulaylik tomoni an invest bo'limi ham mavjud shunchaki pul kiritib passiv ravishda daromad olishingiz mumkin va ko'pchilik so'raydi ane invest to'laydimi deb bu alohida sayt emas do'stlar ane kompaniyasi to'layaptimi demak bu bo'lim ham to'laydi albatta A, telefonda mana bu o'ng tomondagi bo'limlardan izlasangiz ane invest bo'limi chiqib keladi xullas foydalanishingiz mumkin promokod mir uzbek to'qson sakkiz albatta va yana bir narsa bu vanven invest bo'limiga uzcard va humodan ham bemalol hech qanaqangi pasreдniklarsiz o'zingiz pul kiritishingiz va chiqarib olishingiz ham mumkin uzcard va humo kartalaringizga buni esa albatta youtubening o'zini fonetika bo'limidan olishimiz mumkin ya'ni творческий studiyaga kiramiz ko'pchilik bilsa kerak va fonetika bo'limidan tanlaymiz bu yerga zen deb yozishimiz mumkin o'sha biroz o'sha tinchlantiradigan o'sha спокойный musiqalar xohlagan bittasini aвторский правa siz qilib olishimiz mumkin menimcha ko'pchilik bilsa kerak youtubeda hech uh, qanaqangi youtubedagi musiqalarda hech qanaqangi avtorский права bo'lmaydi fanetika bo'limida uh, mana shu musiqani olsak bo'ladi masalan o'n besh daqiqa ekan tayyor o'shani olib o'n besh daqiqalik video qilib tayyor qo'yib uh, qo'yaveramiz uh, bu yerdan o'zingiz ham tanlashingiz mumkin masalan filtr bo'limiga o'tib masalan настроения bo'limidan bu yerda masalan spokойныйni tanlashingiz mumkin мрачный печальный va романтичныйni tanlab qo'yishingiz mumkin va boshqa bo'limlarni boshqa настройка ham ko'rib chiqsangiz o'zi o'zingizga keraklisini topib olishingiz mumkin bo'ladi masalan soundrelar ham bor ho'p do'stlar musiqalar va videolarni ham yuklab oldik deylik va albatta fonga qo'yiladigan musiqani ham yuklab oldik keyin nima qilamiz shunchaki telefondami kompyuterdami farqi yo'q bitta video redaktor qiladigan video montaj qiladigan bitta dasturga kiramiz va o'sha yuklab olgan videolarimizni bu yerga joylashtiramiz men hammasini men joylashtirdim faqat atigi ikki daqiqa bo'ldi bu videolar va shunchaki копировать qilib olib hammasini o'sha bir xil video qilib joylashtirdim ko'rib turganingizdek va mana bu yomg'irni fonoviy tovushi uni ham o'sha kопирать qilib olib yana qayta qayta joylashtiramiz bu yerga va ustidan buni fonoviy musiqa joylashtirishimiz kerak bo'ladi ko'rib turganingizdek musiqani ham joylashtirdik endi eshitib ko'ramiz xullasana mana shu tarzda o'zingizning fantaziyangizga qarab videolar tanlab o'zingizning fantaziyangizga qarab o'sha musiqalar tanlashingiz mumkin bu endi har kimni o'ziga bog'liq bo'ladi shunchaki sizlarga shablon ko'rsatib o'tyapman mana shu tarzda qilinishini ya'ni video topasiz fonoviy o'sha tovush topasiz va musiqa topasiz bu qanday musiqaligi o'zingizga bog'liq va buni sохranit qilamiz vaqtni ko'p olmasligi uchun biroz kichikroq formatda sохranit qilamiz siz esa xohlagancha kattaroq -ok formatda сохрanit qilishingiz mumkin bo'ladi xo'p do'stlar ko'rib turganingizdek bizning videomiz tayyor bo'ldi unga kirib ko'ramiz ko'rib <türüğe> turganingizdek yomon emas en de bunu Dabav hop, endi buni youtubega joylashtirishimiz kerak bo'ladi soздать tugmasini bosamiz dобавviтьni bosamiz va videoni bu yerga yuklaymiz hop endi nima qilamiz endi ko'rib turganingizdek заголовок yozamiz buni xohlasangiz o'zingiz yozishingiz mumkin xohlasangiz google perevodchikdan foydalanib o'sha oldiniga o'zbekcha yozib turib nimani yozishni keyin inglizchasini o'sha google perevodchikdan kопирать qilib olib bu yerga joylashtirishingiz mumkin yoki bo'lmasa mana bu odamlardan ya'ni boshqa videolarning zagolovkasini shunchaki копировать qilib olishingiz mumkin yoki va teglarini копировать qilib olishingiz mumkin men tayyor yozib qo'ygan ekanman o'sha nastroykalarga kiritib qo'ygan ekanman qanday qilib youtube ochish yoki uni nastroykаlari haqida bilishni xohlasangiz mening kanalimga kirib ko'rasiz ya'ni mister uzbek kanaliga kirib ko'rasiz ko'rib turganingizdek bu yerda kanalga tez obunachilar yig'ish kanalni to'g'ri ochish va albatta bundan tashqari o'sha pul chiqarayotgan paytida soliq yigirma to'rt foiz soliq ushlab qolmasligi uchun o'sha soliq formasini qanday to'ldirish haqida ham video mavjud bemalol kirib ko'rishingiz mumkin va shundan so'ng do'stlar videoni yuklab bo'lganingizdan so'ng asta sekinlik bilan prosmotr boshlanadi har kuni masalan har kuni bir video qilishingiz mumkin bu kanalni ko'rib turganingizdek har kuni bitta video joylashtirayotgan ekan siz ham xohlagancha qilishingiz mumkin xohlasangiz oyda bir joylashtirishingiz mumkin xohlasangiz xohlasangiz haftada bir xohlasangiz har kuni bitta bu esa o'zingiz qanchalik sh qanchalik katta summa ishlashni xohlayotganingizga bog'liq albatta shuning uchun harakat qilsangiz yaxshiroq summalar ishlashingiz mumkin va yana bitta maslahat faqatgina американский auditoriyada emas mana shu videongizni bitta videongizni Uh, rus auditoriyasi uchun ham joylashtirishingiz mumkin ya'ni shunchaki yana bitta kanal ochasiz uh, unga ruscha o'sha zagolovkalar qo'yib nom qo'yib rus tilida ham joylashtirishingiz mumkin va uh, bunga hech kim strayke tashlamaydi ya'ni bloklamaydi chunki u sizning videoyingiz albatta o'zingizning kanalingizga o'zingiz жалоба qilmasangiz uh, kerak albatta va uh, yana bitta ideya masalan uh, bu videoda fonoviy musiqa qo'ydik lekin siz Uh, bitta videoni o'sha foneviy musika bilan ikkinchi videoni esa xuddi mana shu videoni o'zini fonevi musikasini olib tashlab turib uh, yana bir video sifatida joylashtirishingiz ham mumkin bo'ladi ya'ni bitta bir harakat bilan ikkita video qilasiz va uh, ikkita video joylashtirib ikki barobar pul ishlashingiz mumkin bo'ladi shunchaki nomini o'zgartirib yozasiz va uh, previewni ham o'zgartirib yozishingiz mumkin previewni qanday qilib uh, yaratish haqida ham videolar bor kanalda kirib ko'rishingiz mumkin o'sha aytib o'tganimdek obunachi yig'ish va kanalni to'g'ri ochish haqidagi videolarda qanday qilib perviular barcha batafsil ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi xullas menimcha hammaga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman agar tushunarsiz bo'lgan bo'lsa videoni boshidan qaytarib ko'rishingizni tavsiya etaman va birinchi marta albatta diqqat bilan ko'rib ikkinchi marta ko'rayotgan paytingizda qilgan ishlarimni birin ketin takrorlab borsangiz hammasini uddalay olasiz degan umiddaman xullas ekraningizda ko'rinib turgan boshqa videolarni ham ko'rish esingizdan chiqmasin hammaga xayr salomat bo'ling